Nargiza, necha yil kutilgan edi bu natija? 15. 15 yil. 16, 15, 16. 16 yilda, 16 yil kutilgan natija. Qancha vaqt ketdi sizda shu natijaga erishish uchun? Bizani eko markazimizda ancha siz bu yerda yurdingiz, ancha ishlar qildik. Так, narigi yil ro'za vaqtiga ketgandim. Ровно bir yil bo'libdi, 11-martda kelgan ekansiz. Ha, shunaqa. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, sizni bu natija bilan tabriklaymiz. Eson omon bag'ringizga bosib oling, Alloh oxiri bilan xursand qilsin. Iloh mahkam ketsin. Salomat bo'ling, yaxshi yana xabarlar. Amin, biz shunga duodamiz siz uchun. Katta rahmat, Malika opa, sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Sizlarga ishlaringizga omad. Rahmat.